qizlar bunaqa rosa chiroyli kardinalimizdan kelgan kuloni bilan, o'zi ham uzungina 60 santimetr, mana rosa tekis ko'rkam zo'ridan kelgan. Bu одноглазка yuzigimiz ham qizlar, ko'zi brilliant, rosa nejniy chiroyli yuzikcha. Bu yuzigimiz ham qizlar, eski Leningrad 583 proba, yakir probali, mana qalin mustahkam. Bu yuzigimiz ham rosa qo'lda nejniy turadigan chiroyli yuzik, chiroyli yuzigimizdan ham kelgan. Bu chiroyli yuzigimizdan ham kelgan nejniy rosa, 16 razmerda bunaqa nejniy yuzigimizdan ham kelgan. Bu lipistok yuzigimiz ham 17 razmerda juda nejniy turadi, 17 yarim razmerda shu ko'rkam yuzigimizdan ham kelgan. Nejniy spochka xohlaganlar uchun shapard spochkamiz juda ham bo'yinda chiroyli turadi. Shunaqa romantichniy kulonli uzun 60 santimetrli medazimiz kelgan. Nejniy brasletimizdan ham keldi qizlar, mana qo'lda rosa go'zal chiroyli turadi. Mana jikcha taqimi kattaroq ozgina. Yuzigimiz ham rosa chiroyli qo'lda nejniy turadigan rossiyskiy yuzik. Qaldirg'och yuzigimiz ham qo'lda rosa nejniy turadi. Bu brasletimiz ham medaz, rosa ko'rkam chiroyligidan o'rtacha qo'llarga. Bu yuzigimiz ham shunaqa, mana ko'rkam turadi qo'lda. Malogrammovkada ko'rkam yuzigimizdan ham keldi. Bu yuzigimiz ham rosa nejniy qizlar. Koreyalar qo'lda вообще chiroyli turadi, endi menga kichkina ekan. Bu yuzigimiz ham yantar, bu ham eski sovetskiy, juda ham qalin mustahkam. Mana